Bo'ldi. Bundoq o'zi shunaqa. Zo'r, opa, qo'lingizdan ko'rmasin. Rahmat. Makiyaj qilingki, butun dunyo hayron qolsin. Nahotki Saodatni qo'lidan shunaqa narsalar kelsa deb Hindistonga chaqirsin. Hayratlanib ketishdi. Hayratlanib ketishdi. Aishwarya Ray, Priti Zintalar, iltimos, shu Sakinaga bizaga ham anaqa olib beringlar. Записка Окошко olib beringlar, записка ga yozib qo'ysin, iltimos deyishsin, xo'pmi? Bu yerda hozir sizni reklamangiz ketishi mumkin edi. Yuzingiz nega buncha tiniq, Madina, deganda. Максимально oq ton ishlatayotganini ko'ryapsizlarmi? A, siz opposiz deb oqqa ishlatyapman-ku. O'rganuvchiga bo'laveradi. O'rganuvchimish. Merlin Monroga o'xshab ketdim. Strelka chizayotganimda. Ko'zingizni aksini ko'ryapman. Xudoga soldim beribdi. Shunchaki kulib qo'ydim. Mani erim bu holatda tanimaydi. Voy Xudoyim. Nima dedi Dilnoza? Olganmiz kadrga. Erim ofisda-ku, o'lib tashlaydi. Xonimda borda, ovqatda bitta tomchi. Sening umringdan shali kiygan.